Rossiyadagi hamyurtlarimiz diqqatiga TestPay ilovasidan ajoyib yangilik. Endilikda siz TestPay ilovasi orqali O'zbekistondagi Humo, Uzcard kartalariga, shuningdek, mobil aloqa kompaniyalariga, kommunal to'lovlarga va internet provayderlarga, eslab qoling, eng arzon kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Har doimgidek ilovani kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Ukrainaning Miratvorots agentligini xabar berishiga ko'ra, 24-fevral kuni Rossiya armiyasi Ukrainani barcha tomondan yanchishni boshlagan va Miratvorotsga ko'ra, Rossiya qo'shini endi Avdeyevkani falanga yordamida qurshab olgan. RIA agentligiga Wagner asoschisi Prigojinni bildirishiga ko'ra, 24-fevral kuni Wagner askarlari Bakhmut ostonasida Berkovka qishlog'ini juda yirik talofatlar bilan qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Endi Pentagonni Ukrainaga ajratgan yangi yordam paketi haqida qisqacha so'z yuritamiz. Wall Street Journalga ko'ra, Pentagon matbuot kotibi Patrick Rader 24-fevral kungi o'zini bayonotida rasmiy Pentagonni Ukrainaga yangi 2 milliard dollarlik qurollar yordam paketi ajratganini e'lon qilgan. Patrick Raderni to'xtab urg'u berishiga ko'ra, 24-fevral kuni Kiyevga ajratilgan qurollarni asosiy qismini HIMARS raketa tizimlarini uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qilishga mo'ljallangani va harbiy dronlar tashkil qiladi. Endi Ukrainaga urushni tezlashtirish uchun Polshadan yo'lga chiqqan Leopard 2 tanklari bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. Polshaning Rech Pospolita agentligiga ko'ra, 24-fevral kuni rasmiy Varshava Ukraina urushini 1 yilligi munosabati bilan Ukrainaga ilk Leopard 2 tanklarini jo'natdi va Ukrainani shu yubileyda qo'llab-quvvatlash uchun Kiyevga Polsha bosh vaziri Mateusz Morawiecki ham tashrif buyurdi. Qaytgancha NATOni kuzda ishdan ketayotgan bosh kotibi Jens Stoltenberg o'zining Twitterdagi sahifasida Zelenskiyni iyul oyida bo'lib o'tadigan NATOni sammitiga taklif qilganini bildirgan. Stoltenbergni qayd qilishiga ko'ra, u Zelenskiyni NATO sammitida shaxsan ishtirok etishini sabrsizlik bilan kutadi. Endi Shimoliy Koreyani Qo'shma Shtatlarga va uni Koreya yarim orolidagi mustamlakalariga urush ochishi to'g'risidagi umuman kutilmagan xabarga o'tamiz. Koreya Markaziy Telegraf agentligining 24-fevral kungi rasmiy bayonotiga ko'ra, Pxenyan Koreya yarim orolidagi Qo'shma Shtatlarning jangovar harakatlari yana davom etadigan bo'lsa, bu harakatni o'ziga nisbatan urush ochildi deb hisoblaydi va tabiiyki urush ochgan tomonga ayovsiz zarba beradi. Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, Kim Chen Inni bu ogohlantirishiga izoh beramiz. Shimoliy Koreyani oldindan tushuntirishiga ko'ra, Bordiyu Qo'shma Shtatlar yana Yaponiya va Janubiy Koreya bilan dengizda turli raketalarni qo'llagan holda harbiy amaliyot o'tkazadigan bo'lsa, bu amaliyotlarni Pxenyan o'ziga urush ochildi deya qabul qiladi. Qarabsizki, u ham bu harakatdan keyin o'ziga dushman sanagan tomonlarga urush e'lon qiladi. Kim Chen In boshliq Shimoliy Koreyani yerdagi birinchi raqamli dushmani esa, buni aytmasak ham bilasiz, Amerika Qo'shma Shtatlari hisoblanadi. Endi Rossiya Mudofa vazirligini haqiqiy frontdagi vaziyat bilan tanishtirib bergan bayonotiga to'xtalamiz. Igor Konashenkovga ko'ra, 24-fevral kungi janglarda Rossiya armiyasi Qizil Liman yo'nalishida Ukraina armiyasini 140 nafar, Donetsk yo'nalishida 240 nafar, Janubiy Donetsk yo'nalishida 80 nafar va Kherson yo'nalishida yana 40 nafar askarini, shuningdek, Avdeyevkada Ukraina armiyasining eng muhim qurol omborlaridan birini va Zaporojyeda esa 4 ta mayda qurollar omborini, qolaversa 2 dona Qo'shma Shtatlarga qarashli M777 raketa tizimini yo'q qildi. Endi shu o'rinda Rossiya Xavfsizlik Komitasi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedevni Rossiyani Polshaga ham hujumga o'tishi mumkinligini bashorat qilganiga oid xabarga izoh beramiz. Dmitriy Medvedevni o'zini Telegram kanalida yozishiga ko'ra, Rossiya bu safargi fashistlar bilan urushda hali juda ko'p qurbonlar beradi. Biroq Rossiya bu safar fashizmni o'zini chegaralariga yaqin hududlardan ham va kerak bo'lsa Ukrainaga qo'shni o'lkalardan ham yo'q qiladi. Medvedevga ko'ra, Ukraina to'liq qo'lga olingandan keyin ham agar fashistlar Polsha hududida qolgan bo'lsa, bu urush yakunlanmaydi. Boisi ular Polshada ma'lum muddat kuch to'plab yana qaytishi mumkin.
Shuning uchun Rossiya endi kerak bo'lsa fashizmni ildizini Polshadan ham yo'q qiladi. Bu gaplarga esa xulosa endi Varshavani o'zidan. Eslatib o'tamiz, Adolf Gitler 2. Jahon urushida Polshani umumiy 21.3% aholisini qirib yuborgan. Hozirgi Varshava esa buni Amerika Qo'shma Shtatlari yordamida o'z xotirasidan butunlay o'chirishga urinmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolem bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.